Ushbu mevalar uyg'unligidagi assorti mojito kompotimdan siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Retseptda hammasi to'liqligicha o'rgatilgan. Demak, mojito kompoti uchun olcha, olxo'ri, olma, o'rik, miyata hamda limondan foydalanaman. Hamma jarayonlarni toza ozoda bajarsak, kompotlarimiz otmaydi. Bonkalarimizni 10 daqiqadan suv hammomiga qo'yib olamiz. Endi 12 litr shaqillab qaynab turgan suvimizga 1,5 kilo shakar solib, shakarlari eriguncha yaxshilab aralashtirib turamiz. Bonkamizga 2 piyola to'la olcha solamiz, 4-5 dona o'rik, 2 ta dona olxo'ri hamda parre to'g'ralgan limon, bitta yoki ikkita miyata shoxchalari hamda ikkita dona olmani to'rga bo'lib, uni ham solamiz. Qaynatib olgan qopqoqlarimizni qo'yib chiqamiz. 12 litr qaynab turgan shakarli siropimiz bizaga 5 ta 3 litrlik bonkaga yetadi. Endi bonkalarimizga shakarli siropimizdan quyib, qopqog'ini yopib, zakrivalkada yopib olamiz. Endi esa teskarisini qo'yib, ustini bir kechaga o'rab qo'yamiz. Bir kecha turgan kompotlarimizni ochib tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rganinglardek juda ham suvlari tiniq turibdi. Postni yaqinlaringizga ham ulashib qo'ying, like bosib, izohlaringizni qoldiring hamda o'zingizga saqlab qo'ying. Rahmat.